Assalomu alaykum, akalar va ukalar. Mana bizlar hozir Surxondaryo viloyati Sariosiyo payshanba qo'y echki bozoridamiz. Echkilarimiz narxi boshlanadi 1 million so'mdan boshlanib 2,5 million so'mgacha bor. Bemalol kelib xarid qilib qo'yishlaringiz mumkin. Echkilarimiz mana sifatli hisori qo'ylari bilan-ku, shu hisori qo'ylarning endi hisori echkilari chiqqan, mana hisori echkilar. Manzil Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani, nima, O'zbekiston kolxozi deb ataladi. Echkilarning egasi mana O'lmas polvon, taniydiganlar bo'lsa. Telefon nomerlarimiz 97 842 67 07, qisqa raqamlarga qo'ng'iroq qilib so'rashlaringizni so'raymiz. Mana shu ko'k echkimizni hozir 1 million so'm deyaptilar, kami bor deyaptilar. Mana oq echkini 1 million 100 ming deyaptilar, kami bor deyaptilar. Mana qo'yimizni 3,5 million deyaptilar, hozir kami bor deyaptilar qo'yni. Bemalol kelib xarid qilib qo'yishlaringiz mumkin. Доставка miz Surxondaryo bo'ylab bemalol bitta ikkita olganga emas, faqat eng kamida 10 ta olganga Surxondaryo bo'ylab доставка miz mavjud. Qolgan joylarga ham endi kelishamiz narx-navoni. Aka, echkilar narxi qanchadan bo'lyapti, aka? Aka, echkilar narxi qanchadan bo'lyapti, aka? Qancha? 1 milliondan. 1 milliondan. Telefon nomeri qoldiramizmi, akajon? 77lik 77lik 756 756 0980. 0980. Ismingiz nima, akajon? Otabek. Otabek ismli akamizga telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Aka, qanchadan bo'lyapti echkilar, aka? 2,5 kam. Qanchadan, aka? 2,5 kam bir so'rayapti. 2,5 dan. Telefon nomeri qoldiramizmi, akajon? Endi egasi biladi uni. Telefon nomerimiz 99lik 425 425 59 73. 59 73, qisqa raqamlarga telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Hammasi serka. Доставка miz 10 ta olgangacha Denovga hammasi taka ekan. Доставка miz Denovgacha tekin, qolgan joylarga endi kelishamiz, akalar. Telefon qilib aloqada bo'lib so'rashlaringizni so'raymiz. Normalniy taka serkalar hozir 15 kilodan boshlab 25 kilogacha takalarimiz bor, mana. Aka, ona bola echkilar narxi qanchadan bo'lyapti, aka? 3 million. Telefon nomeri qoldiramizmi? Telefon nomeri qoldiramizmi? Telefon nomerini ayting, aka. 97lik 083 30 08, qisqa raqamlarga aloqada bo'lib telefon qilishlaringizni so'raymiz. Ona bola echki, mana bolasi toza белорусский echki. Bolasi.